SIT o'zi nima deganda, birinchi o'rinda tushunishimiz kerak, Amerikaga va boshqa davlatlardagi universitetlarga kirish uchun topshirilgan ekzamen. SIT'ning maksimal balli 1600 va o'shandan ikkita, demak, skillga bo'linadi. Bu matematika va evidence-based reading and writing. Bu degani reading bilan grammatika qo'shilgani. Shu yo'nalishlar bo'yicha 3 soat davom etadi ekzamen va o'shandan 58 ta savolni siz matematikadan yechasiz, 44 ta savolni grammatika seksiyasi bo'yicha yechasiz va 52 ta savolni, demak, reading bo'yicha bajarishingiz kerak bo'ladi. Ko'p yoshlarimiz IELTS bilan SAT ni taqqoslashga yoqtiradilar, именно reading qismini. Unda bo'layotgan bo'lsa aytishim mumkin, IELTS dan ancha qiyin readingi. Chunki IELTS, demak, ingliz tilini o'rganayotgan bolalar uchun qilingan bo'lsa, SAT esa birinchi o'rinda tilni yoshligidan bilayotgan bolalar uchun mo'ljallangan. Amerikaliklar, angliyaliklar uchun mo'ljallangan. Shuning uchun bizlarda ana shu qiyinchilik bo'ladi IELTS dan SAT ga o'tishga.